Bu videoda biz group to'g'ri so'zlaymiz. Mushu ribbonning, ya'ni lenta, mushrayninki. Biz oldingi qismli darsimizda tizlam so'zlab o'tib ketgan, tafsiliy to'xtalmagan. Group, ya'ni uyg'urcha gruppa deymiz-ku, yoki inglizcha group. Odatda yana bir qisqacha takrorlab o'tsam, wordninki ma qismini ribbon deydi. Ma'ni tab deydi inglizcha. Ya'ni stone tab degan gap. Andan keyin har bir bo'lak, har bir tabda qarasangiz, har bir tabda bir tik tuz siziq bor. Bu grupiningki doirasini ko'rsatadi. Masalan, ma siziq bilan ma tik siziqning orasiga ma'la, ma bu bir gruppa. Ma bir gruppa. Masalan, ma Homestone'da qaraydigan bo'lsak, ma bir gruppa, ma'lning hammasi bir gruppa, font gruppasi degandik, ma paragraf degandik. Endi uning gruppining ichidagisi ma'lchi, ma'li buyruq. Ma'ni buyruq deymiz har birisini, command deymiz. Odatda Mac ishlatadiganlar Windows'da bu grupningki ism ko'rinmaydi. Ya'ni sukut altida, ya'ni default altida grup nomi ko'rinmaydi. Uni qanday ochamiz deganda, Word'ni besib preferences tanlash. Bundan view. View'ni açsaq, miyada show group titles deb chiqadi. Ash grupningki nomlarini ko'rsatish degan. Motion chekib etsak, tanlasak, hamda mana grupning nomi chiqadi. Mana bu clipboard degan qanda ko'paytirish, chaplash degandik. Font ma grupning ismi. Paragraph, style, voice, editor deb. Lekin siz Windows Word ishlatayotganda asosan bu sukul datı chiqadi, ammo Mac'da davomli bu chiqmaydi. Ya'ni mush holatda ochamiz. Bu nada desanglar, ya'ni Windows bilan Mac'ning o'xshash, Windows miyada stilka bor. More commands niche. Biz mana ribbon to'g'ri so'zlashyapmiz. Masalan, mushu homening o'zida mana clipboard, font, paragraph, style, voice, sensitivity degandik. O'zimiz qurgan masalan Uyg'ur IT degan bu stonening ichidagi qolay, bu bir custom. Buning ichiga yana miyadan qo'sh belgisi. Masalan, Windows ishlatayotgan bo'lsanglar, miyagimi add new tab masalan, mana new tab, new group deb bor. Shuni tab ma'nodan tabni qurmaymiz. Ma Uyg'ur IT degan ma tab stone. Grup qo'shimiz. Masalan, buningga ismini rename. Windowsning nimasidan bor, rename qanday nim deb ism qo'yamiz desak, buningga oson deb qo'yay. Oson anan degan xushal belgisiniki. Buni saqladik. Windows bilan o'xshashi Mac ikkisiniki. Endi bizning Uyg'ur ITga qarasak, mana qolay chiqdi, oson degan chiqdi. Oson nimish chiqmaydi deganda, uningda buyruq yo'q, ma'noga o'xshash. Buyruqni qanday kirgizamiz desak, ribbon. Ma'ni qanday Windows qanday qildik? O'xshash, menda sol tarafda customize ribbon deb bor. Ashuni bosamiz. Men tanladik. Buningga men sol tarafdan masalan, men xohlagan bir tal kirib qo'ysam, buni ikkini kirdim. Saqladik. Endi mana oson degan chiqdi. Malning har birisi qanday? Birdan gruppa. Mushning o'zi gruppa bo'lib, amaliyotda bu manda redsiz turgan bilan, ya'ni qoidasiz turgan bilan bu Word redlik o'zininki shu tur kategoriyalar bilan ayrilgan qolay holati bo'ldi. Andan keyin bu bizning o'rganayotganimizning hammasi hozirgi bu asosliq bunda shakl ribbon deymiz, tool jabduq sandiqi yoki jabduq taxtasi dedik-ku toolbarni. Mushlarning hammasi Word'lam emas, Excel, PowerPoint, Office, ya'ni ishxona mahsulotlarininki hammasida bor.
o'xshash ishlatalaymiz. Excel nasıl oxşaş. Lekin iqtidorlari, buyruqlari ham o'xshamaydi.